Mana hozir biz Sardoba suv omborining qirg'og'idan 20 kilometrdan ko'proq yo'l yurib, yo'lda ishchilar bilan gaplashib, tanishib, bu ofat yetkazgan hududlar bilan tanishib, nihoyat Sardoba suv omborini urib ketgan o'sha hududga yetib keldik. Mana bizdan 10 metr narida bu o'pirilib ketgan joyini kengligi taxminan 200 metr, 250 metr deyishmoqda. Mana qirg'og'ni, mana shu o'pirilib ketgan joyni narigi qirg'og'ida ham yuzlab texnikalar, minglab odamlar ishlamoqda. Mana shu o'pirilishning bu qirg'og'ida ham xuddi shunday minglab odamlar, yuzlab har xil rusumdagi texnikalar ishlamoqda. Mana asta-sekin hozir mana shu suvni qurigan hududidan bir 200-300 metrcha joyda tosh to'kilib, tog'dan olib kelingan og'ir toshlar to'kilib, betonlar to'kilib, beton plitalar to'kilib, hozir qirg'oq yasalmoqda, alohida to'siq yasalmoqda. Va eng muhimi, irodasi mustahkam, mehnatsevar O'zbekistonning hamma hududlaridan kelgan mana shu o'zimizni xalqimiz ishchilar ishlashmoqda. Qurmayapti. Hech kim sharoitim og'ir yengil demayapti. Hamma odam og'zida bitta gap. Mana shu tabiiy ofatni tezroq bartaraf qilishimiz kerak va mana shu ishlarda ishtirok etganimdan xursandman deyapti. Bu nimani bildiradi? Bu xalqimizni va o'zini fuqarolik pozitsiyasi kuchayib borayotganligidan, xalqimizda daxldorlik tuyg'usi kuchayib borayotganini ko'rsatadi. Mana hozir bir ishchi aytdiki, davlatimizning kuchiga, qudratiga mana shu yerga kelib men yana bir marta ishonch hosil qildim dedi. Haqiqatan ham davlatimiz kuchli, qudratli davlat. Bunaqa tabiiy ofatlarni bemalol bartaraf etamiz va istaymizki albatta bunaqa ofatlar so'nggisi bo'lsin, boshqa bo'lmasin.